Bu yil oxirida juda ajabtovur maktab tiklanmoqda. Bino qurilishi hali to'liq bitmagan, biroq u yerda allaqachon 130 nafar bola o'qimoqda. Ayni maktab me'mor Laylo Mero va uning keling maktab quraylik xayriya tashkiloti loyihasidir. Men me'mor sifatida qiyin pallalarni boshimdan o'tkazayotgandim. Keyin ko'ngilli bo'lib ish boshladim. Qarasam, me'morlik kasbimni ishga solib, yaxshi o'zgarishlar qilishim mumkin. Ota-onam Senegalda tug'ilib o'sishgan. Men ham bolaligimning bir qismini shu mamlakatda o'tkazganman. Xullas, ota-onam o'sgan yurt uchun nimadir qilgim keldi. Senegal aholisining yarmidan sal ko'prog'i savodli. Ko'p joylarda o'quvchilar maktabga qatnash uchun bir necha chaqirim yo'l bosishlari kerak. Bolalarimiz olisdagi maktabga borish uchun juda uzoq yo'l yurishadi. Ba'zi sinflarni kunora qilishga majbur bo'lgandik. Endi farzandlarimiz dushanbadan jumagacha yangi binoda o'qiy olishadi. Bu usulda maktab qurish juda arzonga tushadi. Mahalliy tuproq qoplarga solinadi va juda kam miqdorda sement qo'shilib, ulkan qop g'ishlar yasaladi. Ayni qop g'ishlar aslida oyda boshpana qurish uchun kashf etilgan. Chunki qoplarni olib yurish va o'sha joyda to'ldirish oson. Bu inshootlar shuningdek Senegal kabi iqlimi issiq joylarga mos. Chunki qalin tuproq devor jaziramada issiqni qaytarsa, tunda sovuq havoni so'rib oladi. Ya'ni yozda salqin, qishda issiq. Men 2012 yili nafaqaga chiqqanman. Lekin endi o'qituvchilarni chaqirishmoqda va men ham maktabga qaytdim. Yangi maktabning foydasi hali katta bo'ladi. Ammo hozirgi 6 ta sinfxona yetarli emas. Men mamlakat bo'ylab bir necha joyda o'qituvchilik qilganman. Senegalda yana ko'p maktablar qurish kerak. Hozircha Senegalda 4 ta bu kabi maktab qurilishiga ruxsat berildi. Laylo esa mazkur usulda barpo etilgan ilm dargohlari ko'payadi degan umidda. Me'mor kelajakda dunyoning boshqa mamlakatlarida ham maktablar qurmoqchi. Ushbu inshootlar nafaqat kamchiqim va qulay, balki tabiatga ham zarar yetkazmaydi.